Degani izoshmi yo jizzami, bir o'ylab ko'ringchi tozami, gap egasini topgan odamlar. Mazami sizlarga, mazami, pulingiz ko'p, obro'yi martaba, yo'lingizda maishat dabdaba, ehsonga kelsatil yog'lama. Mazami sizlarga, mazami, erkakman deb yurgan gumonlar, farzandni qilgan xor uvonlar, pulni deb ajrashib olgan ayollar. Mazami sizlarga. Mazami Tohir Zuhro o'tgan g'azalda Farhod Shirin nomi go'zalda hozirgi yoshlar zappalda mazami sizlarga mazami o'zligidan kechgan o'zbeklar kasbingiz siyomga xormanglar yetarunchalikka bormanglar mazami sizlarga mazami terlamay kir qilmay yoqani voqiyapsiz bolayu chaqani qayerga bosyapsiz soqani mazami sizlarga mazami kimlardir xon amir yasamatoch toffagan eshiklar talon taloj xalq shunga ko'nyapti noiloj mazami sizlarga mazami olarini vaqtida olib qo'yganlar bir birini cho'ntagiga solib qo'yganlar el xalqni dardiga qo'yib qo'yganlar mazami sizlarga mazami na harom topyapsiz na halol betam yo'q oshkora bemalol bizni qiynab qo'ydi shu savol mazami sizlarga mazami yeganingiz oshmi yo jizzami bir o'ylab ko'ringchi tozami gap egasini topgan odamlar mazami sizlarga mazami